بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي قال في كتابه الشريف والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض والصلاة والسلام على رسوله الذي قال في حديثه المنيف المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت إن شئت تجعل الحزن سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محترم جماعة بugünkü جمعة صحبتimizin موضوعu musulmonning musulmonning ustidagi musulmonning musulmon ustidagi haqlari deb nomlanadi. Hammamizga ma'lum dinimizda mo'min musulmonlar bir-birlariga aka-ukadek yaxshi munosabatda bo'lishliklariga buyurilgan. Bu haqda Alloh taolo Hujurot surasining 10-oyatida shunday marhamat qiladi: Istaidu billah innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu bayna akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Albatta mu'minlar birodardirlar. Bas ikki birodaringizni o'rtasini isloh qiling. Allohga taqvo qiling. Shoyatki rahim qilinsangiz. Ikki musulmonning o'rtasini isloh qilish aslida ularga yordam qilishdir. Chunki ba'zan oddiy tushunmovchiliklar ortidan musulmonlarning orasiga adovat tushib qolish ehtimoli bor. Alloh taolo musulmonlarni bir-birlariga yordam berishliklari, yaxshilikda birga bo'lishliklari haqida marhamat qilib, Mo'ida surasining 2-oyatida shunday deydi: Istaizu billah va ta'awanu alal birri wattaqva va la ta'awanu alal ismi val udvan. وَاتَّقُوا اللّٰهَ اِنَّ اللّٰهَ شَد۪يدُ الْعِقَابِ Yaxshilik ve taqva yo'lida hamkorlik qiling. Gunoh ve düşmanlik yo'lida hamkorlik qilmang. Albatta Allohga taqva qiling. Albatta Alloh iqobi şiddetli zotdir. Müslümanlar bir-birlari bilan aloqada bo'lar ekanlar. Albatta ular o'zlarini ve boshqalarini haqlarini yaxshi bilishlari kerak bo'lardi. Shariatimiz ularni zimmasiga nima haq yuklagan? Shuningdek boshqalarni ularda nima haqlari borligini bilib olmoqliklari darkor bo'ladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam musulmonning boshqa musulmondagi haqlarini bayon qilaroq Imom Muslim Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan rivoyat qilgan hadisda shunday deb marhamat qiladilar. حق المسلم على المسلم ست قيل ما هن يا رسول الله قال إذا لقيته فسلم عليه وإذا دعاك فأجبه وإذا استنصحك فانصح له وإذا عطس فحمد الله فشمته وإذا مرض فعد وإذا مات فاتبعه Musulmonni boshqa musulmonning zimmasidagi haqlari 6-tadir dedilar payg'ambar sallallohu alayhi va sallam. Shunda ular nimadir yo ey Allohning rasuli deyildi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam qachon uchratsang unga salom ber. Seni uyiga mehmonga chaqirsa unga ijobat qil. Nasihat so'rasa nasihat qil. Aksa ursa va alhamdulillah desa unga javob qaytarib unga yaxshilikni so'ra. Bemor bo'lsa uni ziyorat qil, vafot etsa janozasiga ergash dedilar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam ushbu hadis sharifda ummatlariga oralaridagi haq huquqlarini bayon qilib o'rgatdilar. Bu huquqlarni birinchisi hadisda kelgan birinchi haq qachon uchratsang unga salom ber dedilar. Ya'ni mu'min musulmonlar doimo bir-birlarini ko'rishganda bir-birlarga salom berishadi. Birinchi salom bergan odam savobni ko'pini oladi. Shu bilan birgalikda birodariga unga alik qaytarishni vojib qilib qo'yadi.
Salom berishning fazli haqida payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam imomi Muslim Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan rivoyat qilgan hadisda shunday qilib shunday deb bayon beradilar. An Abi Hurayra radhiyallohu anhu qol Rasulullah sollallohu alayhi va sallam la tadkhuluna al-jannata hatta tu'minu va la tu'minu hatta tahabbu أولا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم أفشوا السلام بينكم Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şunday dediler Mumin bo'lmaguningizcha cennetke kirmaysizlar O'zaro muhabbat qilmaguningizcha mumin bo'lmaysizlar Sizlarga qaysi ishni qilsalaringiz o'zaro muhabbat qilishlaringizni xabarini beraymen. Oralaringizda salomni yoying dedilar. Ya'ni mu'min kishini jannat, ya'ni mu'min bo'lishi uchun o'zaro muhabbat qilish kerak. O'zaro muhabbat qilishligi uchun oralarda salomni yoyishlari kerak ekan. Ikkinchi haq seni uyiga mehmonga chaqirsa, unga ijobat qil. Ya'ni bir musulmon qandaydir bir munosabat bilan to'y bo'ladimi, boshqa marosim bo'ladimi, boshqa birodarini taklif qilsa, uni taklifiga javob qilishlik mana shu haqlarni birini ado qilishlik bo'lar ekan. Hadis sharifda payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam لو دعيت إلى ذراع أو كراع لأجبت ولو أهدي إلي ذراع أو كراع لقبلت deb marhamat qilgan ekanlar. Ya'ni agar poycha yoki tuyoqqa da'vat qilinsam ham albatta qabul qilar edim. Agar menga poycha yoki tuyoq hadiya qilinsa ham albatta uni qabul qilar edim degan ekanlar. Bu hadisni Buxoriy va Termiziylar rivoyat qilishgan ekan. Ya'ni so'yilgan hayvonni eng oxirgi pishiriladigan, ya'ni narsalardan biri tuyog'i, poychasi bo'ladi. Ya'ni oldin yaxshi joylarini yeb olib, oxirda uni yeyiladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bu hadisda ana shunday nisbatan qiymatsiz narsaga, kichkinagina narsaga ham meni da'vat qilinsa, unga ijobat qilar edim deb marhamat qilyaptilar. Bundan bizni birodarimiz bir munosabat bilan uyiga mehmondorchilikka da'vat qilsa, unga qanday e'tibor berilishligimiz mana shu hadisdan ma'lum bo'ladi. Uchinchi haq nasihat so'rasa, nasihat qilish. Nasihat so'rasa, nasihat qil dedilar payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam. Qiyin vaziyatga tushgan inson maslahat so'raganda unga to'g'ri maslahat berishlik ham musulmonlardagi bir-birlaridagi haqlardan ekan. Mana shu tavsiyaga, shu buyruqqa ijobat qilib nasihat qilishlik burç hisoblanar ekan. Bu haqda imomi Buxoriy, Imom Muslim va Termiziylar rivoyat qilishgan hadisda shunday deyiladi. An Jarir ibn Abdullah radhiyallohu anhu qol: Bay'atu Rasulullah sallallohu alayhi va sallama ala iqomis solati va ita'iz zakati va nusuh li kulli muslim. Jarir ibn Abdullah radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Men Rasulullah sallallohu alayhi va sallamga namozni tugal ado etish zakot berish va har bir musulmonga nasihat qilish haqida bay'at qildim. Ya'ni bu hadisda payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga bay'at qilgan Jarir ibn Abdulloh radhiyallohu anhu bay'atni ichidagi nimaga bay'at qilganlarini bayon qilib, namozni tugal ado qilishga, zakot berishga deb turib, undan keyin har bir musulmonga nasihat qilishga deyaptilar. Ya'ni bu musulmonga nasihat qilishlikni qanchalik muhimligini bizga tushuntirib beradi. 4-chi haq, aksa ursa va alhamdulillah desa, unga yaxshilik tila. Har bir musulmon aksa urganda alhamdulillah deyishligi bu lozim narsa.
Shu kabi uni aksa urib alhamdulillah deganini eshitgan odamga ham unga yarhamukalloh, Alloh seni rahm qilsin deyishlik ham bir musulmonchilik burchi hisoblanar ekan. Bemor bo'lsa uni ziyorat qil. Bemor bo'lgan musulmonni ziyorat qilish, uni ko'nglini ko'tarish, uni haqqiga shifo so'rab duo qilishlik hamda uning ham duosini olishlik bu hadislarda bizga tavsiya qilingan ishlardan, shu bilan birgalikda musulmonning musulmondagi haqlardan biri hisoblanar ekan. Imom Muslim va Termiziy Savbon radhiyallohu anhu dan rivoyat qilingan hadisda shunday deyiladi. An Savbana mawla an-nabiy sallallohu alayhi va sallam an-nabiy sallallohu alayhi va sallam qol: "Man ada maridan lam yazal fi khurfatil janna hatta yarja". Qila ya Rasululloh, "Wa ma khurfatul janna?" Qala janaha. Nabiy sallallohu alayhi va sallamning mavlolari Savbon radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam kim bir bemorni ko'rgani borsa, to qaytgunicha jannatning xurfasida bo'lar dedilar. Ey Allohning rasuli, jannatning xurfasi nedir deyildi. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam mevasidir dedilar. Ya'ni kasal birodarini ziyorat qilishlik, uni savobi qanchaligi mana shu hadisdan bizga ayon bo'ladi. Bu yoki jannatda yurgandek bo'lar ekan. 6-chi haq hadisda zikr qilingan 6-chi haq vafot etsa janozasiga ergashish va unda ishtirok etish. Vafot etgan musulmonni shariat ahkomlariga muvofiq dafn qilish musulmonlarning hammalarining zimmasidagi farzi kifoyadir. Shuning uchun biror musulmonning vafoti haqida xabarni eshitgan har bir musulmon iloji boricha janozasiga qatnashishi lozim bo'ladi. Shu bilan birgalikda u o'zini birodarini haqqini ado qilgan ham bo'ladi. Allohga hamd bo'lsin, albatta bizni ota-bobolarimiz uzoq yillar, uzoq zamonlar davomida mana shu musulmonchilikni, musulmonning musulmondagi haqlarini rioya qilib hayot kechirganlar. Undan tashqari, albatta bu hadisdan tashqari ham musulmonning musulmonda bo'lgan haqlari juda ko'p. Xususan mahallada boquvchisini yo'qotgan oilalarni holidan xabar olish ham mana shu haqlarni birini ado qilish hisoblanadi. Yoshi ulug'larni xizmatida bo'lishlik ham. Albatta bu bizni xalqimizni qon-qoniga singib ketgan ishlardan, ezgulik yo'lda qilinadigan ishlardan hisoblanadi. Hozirgi kunimizda ham milliy diniy qadriyatlarimiz o'laroq mahallamizdagi ijtimoiy himoyaga muhtoj oilalar hamda ayrim imkoniyati chegaralangan fuqarolarimizga moddiy va ma'naviy ko'mak berish maqsadida prezidentimiz tashabbuslari bilan vaqf fondini tashkil qilinishi ham musulmonlarning bir-birlaridagi haqlarini ado etishlariga zamin yaratadi. Musulmon inson boshqa musulmonning bir gunoh ish qilayotganidan xabardor bo'lsa, uni bu ishdan qaytarish ham bir mu'minlik burchidir. Chunki bu haqiqiy do'st birodarlikning ramzidir. Anas ibn Malik radhiyallohu anhu dan rivoyat qilingan hadisda payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam shunday deydilar: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. Sizlardan biror tangiz o'zi uchun yaxshi ko'rgan narsani birodari uchun ham ravo ko'rmaguncha mu'min bo'la olmaydi. Bu haqda Sufi Alloyor rahmatullohi alayhi ham shunday degan ekanlar: Xudoning buyrug'idan toysa nogoh, birodarlik o'shaldir qilsang ogoh. Musulmon insonning zimmasidagi boshqa musulmonlarning haqlaridan biri uning tilidan va qo'lidan boshqalar ozor chekmasligidir.
Alloma ibn Rajab rahmatullohi alayh o'zlarining Jami'ul Ulum wal Hikam asarlarida musulmonga har qanday ko'rinishda, xoh so'z bilan, xoh fe'l bilan bo'lsin, nohaq aziyat berish halol emasligi shar'iy dalillarda o'z ifodasini topgan degan ekanlar. Shuningdek payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam o'zlarining hadislarida al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi va yadihi, ya'ni musulmon undan boshqa musulmonlar uning tili va qo'lidan salomat bo'lgan odamdir deb marhamat qilganlar. Shu kabi musulmon insonning boshqalardan 3 kundan ortiq arazlamasligi ham musulmonlik haqlaridan hisoblanadi. Afsus, bugungi kunda arzimagan sabablar bilan bir-birlaridan arazlashib yurgan mu'min musulmonlar ham uchrab turishibdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, Imom Abu Davud va Ahmadlar Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilingan hadisda payg'ambarimiz shunday deb marhamat qiladilar: La yahillu li muslimin an yahjura akhahu fawqa thalath. فَمَنْ هَجَرَ فَوْقَ ثَلَاثٍ فَمَاتَ دَخَلَ النَّارِ. Musulmon kishiga o'z birodaridan 3 kundan ortiq arazlash halol emas. Kim 3 kundan ortiq arazlasa va shu holda vafot etsa, do'zaxga kiradi. Alloh asrasin. Musulmonlarning bir-birlaridagi haqlaridan bir qanchasi, yana bir qanchasi bo'lib, ularni ba'zilarini hozir sanab o'tamiz. Biror musulmonning huzuriga uning iznisiz kirmaslik. Hammamizga ma'lum, biror kishining huzuriga borgan odam 3 marta taqillatib javob bo'lmasa qaytib ketishligi kerak. Hadislarda bu bayon qilingan. Katta yoshlarni ulug'lash, ulamolarni hurmat qilish va bolalarga rahmli qilish, rahmli bo'lish. Albatta bu ham hadisda bayoni kelgan. Kim bizni, yoshlarimizni rahm qilmasa, ulug'larimizni hurmat qilmasa, ulamolarimizni haqqini bilmasa bizdan emas deganlar payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam. Qarzni vaqtida berish, shuningdek omonatga xiyonat qilmaslik, bergan va'dasiga vafo qilish, albatta bular ham hadislarda bayoni kelgan ishlardan hisoblanadi, haqlardan hisoblanadi. Xususan omonat va va'da masalasida omonatga xiyonat qilishlik, va'daga vafo qilmaslik Alloh asrasin munofiqlikni belgilaridanligi bayon qilingan. Qo'shnichilik haqlariga rioya qilish, bu haqda ham payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam hadislarda bayon qilganlar. Jibril menga qo'shni haqida shunchalik vasiyat qildiki, hattoki men uni menga merosxo'r qilib qo'yadi deb o'yladim deganlar payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam. Bundan qo'shnichilik haqlari ham qanday ulug' va muhimligini tushunib olamiz. Musulmon birodarining joni, moli va obro'siga yetadigan zulmni daf qilish va unga bu ishda yordam berish. Barcha musulmonlarning aybini berkitish, har bir musulmonga nisbatan tavozilik bo'lish, ulardan birortasiga mutakabbirlik qilmaslik, boshqa musulmonlarga nohaq tuhmat qilishdan va o'zi haqida ham boshqalarni yomon gumonga borishdan saqlanish. Yana bir haqlardan biri, hozirgi kunda bizni hayotimiz juda tez rivojlanyapti, xususan texnika, turmushimiz ajralmas qismiga aylangan avtovositalardan, avtotransport, avtoulovlarda vositalarni boshqarish hamda bir-birlarimizni haqlarimizga rioya qilishligimiz ham lozim bo'ladi. Xususan mana avtoulovlardan foydalanish masalasida haqlarga rioya qilishlik. Ko'chalarimizga o'rnatilgan svetoforlarga amal qilish, piyoda yo'laklardan o'tayotgan piyodalarga yo'l berish, shuningdek boshqa yo'l harakat qoidalariga amal qilishlik ham musulmonchilik burchlaridan hisoblanadi. Chunki bunda boshqalarni ham haqqi bo'ladi. Hatto svetoforning taqiqlovchi qizil chirog'iga harakatlanish o'zganing haqqini poymol qilishdir.
Demak, nafaqat haydovchilar, piyodalarimiz ham bu haq-huquqlarni poymol qilmaslikka harakat qilishliklari kerak bo'ladi. Qoidalarga amal qilishliklari zarur bo'ladi. Ayniqsa avtomobil yo'llari va ko'chalarda harakatlanayotgan hozirgi marosimlarimizda, xususan to'y marosimlarida mana shu odat bo'lib qolgan. To'da-to'da bo'lib avtoulovlarda, albatta bu to'y xursandchilik, lekin xursandchilikni asosi u avtoulovda ko'chani bekitib yurishda bo'lmaydi, chunki bu holatda ko'cha ko'pchilikning haqqi, hammamiz bilamiz. Mana shu harakatlar bilan, ya'ni hozirgi tilda kortej deyishadi, mashinalarda qator qilib yurishda ko'pchilikning haqqini poymol qilishlik bo'ladi. Shuning uchun bu narsalardan ehtiyot bo'lmoqligimiz zarur bo'ladi. To'ylarda isrofdan, dabdababozlikdan yiroq bo'lishga harakat qilishligimiz hammamizdan talab qilinadigan, hammamizning burchimiz hisoblanadi. Hammamizga ma'lum, mana oxirgi yillarda yurtimizda islohotlar bo'lib turibdi. O'nlab yangi masjidlar ochilyapti, yuzlab masjidlar esa qayta barpo qilinyapti yoki ta'mirlanyapti. Hadis, aqida, fiq va tasavvuf maktablarining ochilishi va madrasalarda qabul kvotalarini ko'payishi hukumatimizning musulmonlarga shak shubhasiz yuksak e'tibori hisoblanadi. Bunday islohotlarni ko'rgan har bir musulmon qalbidan shukrona qilishligi talab qilinadi. Bu musulmon hammamizning burchimiz hisoblanadi. Chunki Alloh taoloning ne'matlarini bardavom bo'lishi ham aynan o'sha ne'matlarga shukr keltirish bilan bo'ladi. Muhtaram jamoat, bugungi suhbatimiz, ma'ruzamizni yana bir mavzusi aqida bobiga tegishli vasila qilish masalasi haqidadir. Vasila bu Allohning ismi va sifatlari, payg'ambarlar, sahobalar va solih bandalar, shuningdek yaxshi amalni vosita qilib Alloh taologa duo qilishdir. Bu ish ahli sunna va jamoa e'tiqodiga ko'ra joiz amal hisoblanadi. Hozirgi kunda ba'zi bir toifalar ixtilofga sabab toifalar tomonidan ixtilofga sabab bo'layotgan masalalardan biri mana shu vasila masalasi, tavassul masalasi, ya'ni u joizmi yo joiz emasmi degan masala. Ana shu firqalar payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam va solih insonlarni duosida vasila qilayotganlarni Alloh asrasin kufr bilan ayblashyapti. Ularni mushrik deb tamg'a bosishga harakat qilishyapti. Ahli sunna ulamolari o'z asarlarida vasila qilish joiz ekanligini oyat hadislardan qator dalillar keltirib isbotlab berishgan. Jumladan Alloh taolo Qur'oni Karimda mu'min insonlarni vasila qilishga amr qilib shunday deydi: "Ey iymon keltirganlar, Allohdan qo'rqinglar va unga vasila izlanglar." Ushbu oyatda Alloh taolo insonlarga o'ziga vasila izlashni buyurmoqda. Tafsir kitoblarida vasilani Allohning ismi va sifatlari, yaxshi amallar, payg'ambar va solih bandalar ekanligi aytiladi. Usmon ibn Hanif radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Bir ko'zi ojiz kishi payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning huzurlariga kelib, Allohga duo qiling, menga shifo bersin dedi. Shunda payg'ambar sallallohu alayhi va sallam, xohlasang duo qilaman, xohlasang sabr qil, bu sen uchun yaxshiroqdir dedilar. U duo qiling dedi. Uni yaxshilab tahorat qilishga va ushbu duoni o'qishga payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam amr qildilar. Allohim, albatta men Muhammad rahmat payg'ambari ila sendan so'rayman va senga yuzlanaman. Ey Muhammad, albatta ushbu hojatim ravo bo'lishi uchun Parvardigorimga sizni vasila qilib yuzlandim. Allohim, uning mening haqqimdagi shafoatini qabul qil. Shundan so'ng
uning ko'zi ochilgan holda qaytib ketdi deyiladi rivoyatda. Bu rivoyatni Imom Termiziy va Imom Ibn Vojilar rivoyat qilishgan ekan. Ya'ni mana bu yerda ko'rinib turibdi, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ko'zi ojiz insonga duo qilayotganda payg'ambarni o'zlarini sollallohu alayhi vasallamni vasila qilib so'rashni o'rgatdilar. Demak, insonlar duolarda Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni o'rtaga qo'yib hojatlarini so'rashlari aynan hadisga muvofiq bo'ladi. Manbalarda sahobalar ham vasila qilganlari keltiriladi. Bu borada Hazrat Umar qurg'oqchilik vaqtida qilgan quyidagi vasilalari juda mashhur. Anas radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu qurg'oqchilik vaqtida Abbos ibn Muttolib ila Allohdan suv so'rab quyidagicha duo qilar edi. Ey Allohim, biz senga payg'ambarimiz ila vasila qilar edik va sen bizni suv bilan serob qilar eding. Endi biz senga payg'ambarimiz amakisi ila vasila qilamiz. Bizni suv bilan serob qilgin. Natijada ular suv bilan serob qilinar edilar. Imom Buxoriy rivoyatlari. Ahli sunna val jamoaning 4 mazhabi, fiqhi mazhabi Hanafi, Maliki, Shofi'i va Hanbali mazhablarining ulamolari tomonidan vasila qilish joiz ekanligi bayon qilinib, u haqda ko'plab asarlar ham yozilgan. Shuni alohida ta'kidlash joizki, vasila qiluvchi inson duosida haqiqiy yaratuvchi Alloh taolo ekanini e'tiqod qilishi lozim. Ey Allohim, men sendan falon yaxshi amalim yoki falon insonning sening huzuringdagi hurmati ila so'rayman degan shaklda vasila qilishligi talab qilinadi. Hozir kunda Alloh isloh qilsin, qabrlarni ziyorat qilish chog'ida qabrlardan qabrlarga to'g'ridan to'g'ri sajda qilib qabr egalaridan hojatlarini so'rashlik hollari bor. Alloh o'zi isloh qilsin. Ey falonchi menga farzand ber yoki falonchi meni hojatimni chiqar deb so'rash bu e'tiqodimizga zid amal hisoblanadi. Shuning uchun musulmon kishi qabrlarni ziyorat qilayotganda uni odoblariga amal qilmoqligi, vasila qiladigan bo'lsa ham shariatimizga muvofiq shartlarni bajargan holda vasila qilmoqligi lozim bo'ladi. Xulosa qilib aytganda, vasila qilish joiz ekanligi oyat va hadislarda yetarlicha dalillar bilan isbotlangan. Hozirgi kundagi ba'zi toifalar shirk va bid'at deb da'vo qilayotgan amallari aslida mustahab, joiz ekanligi ahli sunna ulamolari tomonidan asoslab berilgan. Alloh taolo barchamizni o'zini dinida sobit qadam qilsin. Qilayotgan amallarimizni, ibodatlarimizni shariatiga muvofiq, bid'at xurofatlardan yiroq bo'lgan holda amalga oshirmoqligimizni o'zi muyassar qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.